Bolani har 3 oyda ortoped qabuliga olib borish kerak. Sizda hozir faqat oyog'ini ikkisi demas gap. Chanoq son bo'g'imida ham muammo bor. Men rentgen qilmasdan buni maslahat bermayman. Buni oyog'ini x-abrasnisi bilan valgusi massaj bilan uji to'g'rilab bo'lmaydi. Bolangiz 1.5 yoshdan oshgan hozir. Tushunasizmi? 1.5 yilga kecha qoldingiz desa ham bo'ladi. Buni 3 oyligida ortopedga olib borganingizda sizga nima qilish kerakligini aytardim. Hozir siz na 3 oyda, na 6 oyda, na 9 oylikda olib bormagansiz. Hozir qabulli pulini sizga qaytarib berishadi 60 mingni. Siz travmatologiyaga yoki institut ortopediyaga olib borasiz. Ular oldin chanoq son bo'g'imini ko'rishadi, keyin oyog'ini pasini nima qilish kerakligini aytishadi.